Yuvish shart emas. Endi buni mana bu ham, bu kuchli, birinchi boshlanyaptida sizlarda. Shuning uchun ozgina joyda eksperiment qilib ko'rasizlar. Tosh, haligi bir ayol aytgandek, qizarib ketdi, boshqa bo'ldi. U bo'ladigan protsessda faqat ko'p nima vaqt turib yuborganda, sekin sekin tanani moslash kerakda buni. Mana shu uyg'otadi tanani, terini uyg'otadi mana shu. Ana buni массировать qilishni keragi yo'q. Ozgina nima qilib, birinchi kunlari 5 minut, 10 minut turinglar quyosh tagida, chunki kuydirib yuborishi mumkin bu. Haligi китайский borku, китайский ni nimasini o'zi bu ham. Ana shunday surkagandan keyin birinchi kunlari 5-10 minut turasizlar. Unga qarab qiziydi o'zi, chiroyli qichishganday bo'ladi. Qichishsa ham sekin sekin массировать qilib qo'yasizlar, zo'r bo'ladi shunda.